Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, qalbim chechagi. Akangiz bormi? Ha. Ha, ana o'zi turib suv icholmaydigan odamni aytyapsizmi? Ha, o'sha. Yo Parvardigor, bilasizmi aka qanday zot? Yo'q. Aka tuz zot. Любой ni qoqadi. Aytganini qilsangiz ham uradi, aytganini qilmasangiz ham uradi. Zerikib ketsa, yo turtib o'tib ketadi, yo tepib o'tib ketadi. Eng yomoni ish buyurishiga o'lamanda akalarni. Shunday yotib oladi dagin. Eh, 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 deb qo'yadi. Ayb ish qilsa aka ayb ish qilsa, hech narsa emas. Agar men ayb ish qilsam, munchagina adashay, munchagina. Enamni chuqurg'andan ko'rsatadi-da. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Boshqa savolingiz bormi menga? Yo'q. Yo'qmi?